12 qaranglar, стробоскоп qilib berganmiz, ko'ryapsizlarmi? O'ziniki заводской bilsalar, mana. Mana. Sekin o'chib yonadi, biz bunga 50 dollar bu knopka qo'yib berganmiz. Xohlasang, bu knopkaga ham qo'yib beramiz, mana. Knopkani ezyapman. Xullas, 50 dollar shu aylangan, hozir tashqaridan chiqib ko'rsataman. Xullas, kelsangiz 12 bor, Tracker 2 bor, ana jo'natib bering. 50 dollar shu xizmatimizni qilib beramiz. Давай, yoqib yubor. Mana, ko'ryapsizmi? Qanaqangi tez o'chib yonyapti. O'zini holati bilasiz. Sekin o'chib yonadi, bunda juda tez bo'ladi. Xullas, shu narsa knopka qilib berganmiz. Yaqinroq yuraydi, ko'rasizlar. Mana qaranglar, akalar. Ko'rinyaptimi? Mana o'zini заводской holati. A bu bizni стробоскоп. Knopkaga moslab. Mana, akalar, xizmat bo'lsa, telefon qilinglar. Chiroyli qilib, аккуратный qilib установка qilib beramiz. 12 bor, Tracker 2 bor yoki shunaqa roli bor. Bo'sh knopkasi bor, tanishlarga jo'natib bersalar, bu ko'proq BCMli mashinaga zo'r tushadi. Sababi bilasizlar, BCMli mashinada tez моргать bo'lmaydi. Shuning uchun mana qo'yib, chiroyli qilib mana qilib berganmiz, akalar.